ayolingizdan boshqa hammasi pulingizga ishqiboz. Masalan, ba'zilar aytadi-da, falonchilar deydi, mehr beradi, yaxshi gapiradi, borsam ko'zini pirpiratib turadi deydi. Pul bersangiz boru, maymun ham ko'zini pirpiratib turaveradi. Pul bersangiz, hamma aytganingizni qilaveradi. Ularga ham bir pul yo'q deb ko'ring-a. Pulim yo'q, ovqatga go'sht solmasdan tuxum solib qo'yaver, bo'lmasam o'sha eski ko'ylagini kiyib turaver deb ko'ring-a. Lekin kavshingizni to'g'rilab qo'yadi, o'shanda bilasiz. Hammasiga pulingiz kerak. Yana ba'zilar aytadi-da, falonchilar deydi, yaxshi ekan, yaxshi gapiradi, muomalasi zo'r deydi. Uyingizdagi ayolingizga ham xuddi shunaqangi sharoit qilib bersangiz, shunaqangi aytgan narsalarni olib bersangiz, ular ham zo'r gapirib qo'yadi. Ular ham hammasini aytganingizni qiladi.